bozib olmoqchi bo'lishgan. Bu yerda esa podshohning katta qizlari, tanizaklari bilan birgalikda saroy yashaydigan bo'lishgan. Lekin o'sha Chin mamlakatidan askarlarni bosib kelayotganini eshitishgach, ular yashirib ketishgan, ya'ni 40 nafar botir o'g'lon pahlavonlar ularni himoya qilishgan. Ular bilan birgalikda shifoxona orasiga kirib ketishgan. Lekin pahlavonlar yoshlarga podshohlarni qaytib kelishini kutishgan, lekin podshohlari qaytib kelmagan. Sababi ular Chin mamlakatini qo'lida qolib ketishgan podshohlar. Qolib ketishgan. So'ngra pahlavonlar ham o'zlarini qahramonlik ko'rsatish maqsadida ketishgan Chin mamlakatiga, lekin ular ham qaytib ketishmagan. Qizlari otalari uchun to'kkan ko'chatlar toshlar orasida suv ichishdi. Bu to'qqiz buloqni tashkil bo'lishiga sababchi bo'lgan.